hozirgi aytiladigan she'rimiz futbolning ashaddiy muxlislariga ya'ni ularning o'zlarining tillari bilan aytganda futbol fanatlariga ataladi islomga qayting chempionat vaqti dinni unutmay chin dildan takrordan shahodat ayting lionel messidan g'alaba kutmay futbol fanatlari islomga qayting ronaldo sizlarning og'angiz emas garl bel pochcha yo tog'angiz emas hech biri islomda foydangiz emas futbol fanatlari islomga qayting tuningiz o'tadi g'aflatda bedor yengilsa dodingiz dunyoga oshkor yengsalar quvonchdan taqasiz tumor futbol fanatlari islomga qayting barselona desa boringiz fido real madrid uchun joningiz fido gohida nomusu oringiz fido futbol fanatlari islomga qayting ronaldo tirjaysa shoddan kulasiz realni islomdan yaxshi bilasiz din emas futbolga amal qilasiz futbol fanatlari islomga qayting messini sevadi ro'mollik xonim messi kim bor yo'g'i yahud bir zolim islomda gumrohlar futbolda olim futbol fanatlari islomga qayting ko'z oching bo'lsa agar tiriklaringiz insonga xos emas qiliqlaringiz oyoqlar ostida o'liklaringiz futbol fanatlari islomga qayting ronaldo g'am cheksa ko'zingizdan ham gar o'lsa o'n besh yil tutasiz motam ronaldo sizlarni tanimaydi ham futbol fanatlari islomga qayting qalbingiz zanglatar havoi kibr sizdan gumrohda bo'lmagay sabr mo'minlar qalbiga aylamay jabr futbol fanatlari islomga qayting zaqqum mevalarini yutmay desangiz sirotdan xor bo'lib o'tmay desangiz do'zaxga go'l bo'lib ketmay desangiz futbol fanatlari islomga qayting iymonda mustahkam bo'lay desangiz musulmon holatda o'lay desangiz alloh jamolini ko'ray desangiz futbol fanatlari islomga qayting yod olmang ularning ismlarini havas qilmang umuman jismlarini aytib bermang menga taqsimlarini futbol fanatlari islomga qayting qayting yetar yarashmas sizga bu qiliq qalbingiz din qolib ularga iliq siz qarmoqqa ilingan xuddi bir baliq futbol fanatlari islomga qayting oy sanab kun sanab kutib legani baxshiga boradi schot bilgani yetar sizni shunchalar aldab qo'ygani futbol fanatlari islomga qayting allohim so'raymiz sendan hidoyat hayotimiz bo'lsin hadisu oyat bo'lar endi fanatlar bizlarga uyat futbol fanatlari islomga qayting